Ana ikinci avtobusumuz orada ola. Aka ukala tanlovda adashmanglar, bizda faqat komfort avtobus. Rossiyada ishlatgan musofirlar diqqatiga. Agarda siz bazadan chiqadigan registratsiya, zapret, deport, prava, patent, sertifikat, barcha hujjatlaringizni qilib beradigan ishonchli odamni qidiryapsizmi? Unda ekran turgan +7 929 526 7272 telefon raqamiga darhol qo'ng'iroq qiling. Rossiyaning qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, barcha hujjatlaringizni to'g'irlab berishadi. Qo'ng'iroq qiling hamda foydalaning. Assalomu alaykum musofirda yurgan akalar. Mana bugun Moskva shahridan Buxoroga kirib kelgan avtobuslarimiz. Bir emas, ikkita avtobusimiz. Moskvadan Buxoroga kirib kelgan avtobuslarimiz komfort. Xudo xohlasa 3 sutkaga yetmasdan kirib keldi. Aka ukalar, 12 oktyabrda chiqqan avtobusimiz mana 15 oktyabr Buxoro Karvon bozori oldiga yetib keldi. Mana aka ukalar. Bir emas, ikkita avtobus. Akalar, qanday keldingizlar? Yaxshimi? Nechta sutkada kirib keldingizlar? 5 ta. Yaxshi keldingizlarmi? Avtobuslar komfortmi? Komfort, mana ikkinchi avtobusimiz o'rtoqlar. Aka ukalar, tanlovda adashmanglar, bizda faqat komfort avtobuslar. Bez posrednik aka ukalar. Avtobuslarimizni ichki holatlarini bir qator olib o'tamiz. Avtobuslar komfort aka ukalar.